Bilasiz, prezidentimiz eng katta insoniylik prinsipini alohida o'rin qo'yadi. Hech kim norozi bo'lmasin bu yurtda. Sizni xatoyingiz birinchidan sug'oriladigan joyga hujjat qilmasdan chala qilib qurilish qilgansizlar. Sug'oriladigan joyni toifasini o'zgartirish hozir viloyat hokimini ham vakolati yo'q. Shu men bugun ko'rib, to'g'risi rosa mana ijrochilarda ham jahlim chiqdi. Lekin bu noinsoflar mana bu biroz maslahat qilganda bizlar sizga naratdan shuni qilib, keyin buni olib tashlayveraylik. Ertaga ertalab sizlar boringlar, Bahodir o'zing bor, kadastr olib bor, fermerni ham topib, janjal bilan hech narsa bitmaydi. Yurakdan siz yana bitta narsani biling. Sizni xatongiz hujjat qilmaganingiz. Qonunni buzganingiz, bu qonun buzilsa hech kim hech kimni qo'llolmaydi. Qonun baribir qonun-da, opa, bilasiz. O'zingiz mana aytyapsiz-ku, qamalib chiqdim. Keyin 229 bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib javobgar bo'ldi degani bu yerni o'zboshimchalik bilan egallagani tasdiqlandi degani. Ertaga mana yigitlar yuboraman. Sizga bir qonuniy joy topamiz, auksionni o'zizga qilamiz, opa, shoshilmasdan bir 10-15 kun, 20 kun ketar, bir oy ketar mana narigi. Mana hozir oldimizda qish ham bor. Unda uyingizda o'z materiallari ham, hamma narsa bor ekan. Ular olamiz, лишний sini topilmagan topamizda, chiroyli qilib, bitta vatan qilib, sizda ham ertaga egalik huquqi bo'ladigan, bir meros qoldiradigan, farzandlar bilan bemalol yashaydigan. Qilsak bo'ladimi shunday, yordam bersak? Qilsak bo'ladi. Yordam beramiz, hech qanday masala yo'q. Sizni ijtimoiy himoyalardan ham ko'p yordam berilgan ekan. Bayramgacha borku qo'l tashlashib, xudo xohlasa, biza tez tez kattaroq quruvchi qo'yamizda, tez tez ko'tartiramiz, xudo xohlasa, bilinmaganda mana uyingiz buzilib ketgani ham sezilmaydigan qilamizda. O'sha Shunga ijrochi- kayfiyat buzmaysiz, Nasib opa. Absalom aka, sog'liq sog'lig'i ham borku, doktorga aytib, siz borku, mana uni to'g'irlating tez. Qolgani bir gap bo'ladi. Janjal bilan, shu kelishmovchilik bilan hech narsa. Siz shu bugundan shunday kesib yuboring bu yog'ini, ko'rmaganday bo'lib keting. Agar chuqur qishloqlarda ketmonni olib, ikki katman ursangiz gulda yer, to'g'rimi? Ha, yer bergansiz, makka ekdik. Ana bug'doy oldik. Mana makkaga yer berdik, ekdingizmi makka? Ekdik, ha. Ekib mol bormi, mol? Molimiz yo'q, haloldan hech narsamiz yo'q. Bor edi oldin. Xudo xohlasa zo'r Hech narsam qilamiz. Hozir olmadim. mana akani ham davlatamiz. Mana qizlaringiz bor ekan. Ular ham borku, psixologически yomon ta'sir qiladida. Ertaga psixologlar ham qo'yib, bitgandan keyin borib, qizlaringiz bilan ham bir ko'rishib, xudo xohlasa bayramga to'yga to'yana bo'ladi prezidentimizdan. Xo'pmi? Mana shu yurtboshimizning umrlari uzoq bo'lsin avvalo. Amin. Bizday muhtojlarni yuzini yorug' qilib, elning oldida mana shunday doimo yuzimizni yorug' qilib yuring nasib bo'lsa. Allohim yuzingizga nur bag'ishlasin, ishingizga rivojlasin. Alloh.